Qodirjon juma namozini o'qib bo'lib, yaqinda boshlanajak Ramazon oyi haqida o'ylab, masjiddan chiqarkan yonida kelayotgan do'sti Jamshidni ko'rmay qoldi. Shunda Jamshid do'stiga: "Ey Qodirjon, ayyoming bilan" deb muborak juma bilan qutlab, "Nimalarni o'ylab qolding? Oldingda ketayotganimni ham ko'rmay qolding" dedi. "Jamshidjon, uzr o'rtoq, seni ham ayyoming bilan. 3-4 kundan keyin Ramazon boshlanar ekan. Bu yil juda kunning issig'iga to'g'ri kelyapti. Roza tutishda qiynalmasmikimiz deb shuni xayol qilib kelayotgandim" dedi. "Ha do'stim, sen tuta olasan, senga ishonaman. Yoshligingdan kanda qilmay tutib kelgansan-ku axir." "Ha, alhamdulillah. Alloh sabr toqat bersa hech gap emas. Bemalol tutib olaman." Qodirjon unchalik ham namozxon, xudojoy emas. Namoz o'qimasa-da, har yili keladigan Ramazon oyini ro'zasini qiyinchiliklarga qaramasdan tuta oladi. O'zicha yil bo'yi qilgan gunohlarini shu tutgan ro'zasi orqali yuvmoqchi bo'lar balkim. "Kel do'stim, bugunmi ertagami o'rtoqlar bilan bir ziyofat uyushtirsak, mazza qilib gurunglashib o'tirsak. Axir yaqinda Ramazon boshlanadi. Buni keyin imkoni bo'lmaydi. Hamma roza bo'ladi, nima deysan?" deb taklif qildi Jamshid. "Iya, qanaqa bo'larkin?" deb ozgina o'ylab turib, "Ha, mayli. Ziyofat bo'lsa ziyofatda, keyin bir oy dam olamiz-ku." "Bo'ldi, gap yo'q. Bugungi ishni ertaga qo'yma degan gap bor. Ertaga surib nima qilamiz? Hozir o'rtoqlarga telefon qilib, bugun ziyofat bo'lishini yetkazaman." "Mayli, sen shundoq qil. Men ishdan bo'shab o'taman. Ha, aytgancha, qayerda o'tiramiz?" "Ha, o'zing bilgan o'sha soli samovarda-da." "Ha, yaxshi. Uchrashguncha bo'lmasa." Degancha Jamshid mashinasiga o'tirib ishiga ketdi. Kech kirgach o'rtoqlari bilan samovarda yig'ilishdi. Dasturxonga nozi ne'matlardan tortib, ichimliklar ham tortildi. O'rtoqlarining: "Kelinglar, bugun mazza qilib ichib olaylik. Ertaga roza kirsa, icha olmay qolamiz" degan gaplari bilan Qodirjon ham bir ikki piyola aroqdan ichdi. Ichiga shayton suvi kirgach, bugun juma namoziga borganiyu, u yerda o'qilgan ma'ruzalar ham yodidan chiqdi. Tun yarmiga kelganda hammalari mast alas bo'lib uyga qaytishmoqchi bo'lishdi. Qodirjon dasturxonga fotiha qilingach o'rnidan turib o'rtoqlariga: "Kimni qayerga tashlab qo'yay?" dedi. O'rtoqlarining: "Sen juda mastsan, mashinangni minmay qo'ya qolgin" degan qarshiliklariga qaramasdan o'zi rulga o'tirdi. Yoniga esa qadirdon do'sti Jamshid ham o'tirdi. Qolganlar esa piyoda ketishligini aytishdi. Qodirjon: "Ha, mayli, o'zlaring bilasizlar" degancha mashinasini uchirtirib choyxonadan chiqib ketdi. Mast holatida mashinasini boshqarib katta chorraha tomon borarkan Jamshidning: "Ey o'rtoq, sekinroq chiqqin. Katta yo'lda mashinalar tez yurishadi" deganiga qaramasdan Qodirjon mashinasini yanada tezlashtirib katta yo'l bo'yiga chiqdi. Chiqayotib chap tomonidan katta tezlikda kelayotgan mashinani ham sezmay qoldi va natijada o'sha mashina katta tezlikda kelib ularga zarb bilan urildi. Ikki do'st kasalxonaga yetib bormasdan olamdan o'tdi. Ikki do'st muborak Ramazon oyiga ham ulgurishmadi. Ular mast holatida bu dunyoni tark etishdi.